Xabaringiz bor. Vazirlar Mahkamasining tegishli qaroriga asosan 1-oktyabr sanasidan boshlab skuter va moped haydovchilari A toifadagi haydovchilik guvohnomasi hamda tegishli davlat raqam belgisiga ega bo'lishlari talab etiladi. Shu boisdan bugun biz Nurafshon shahri ko'chalarida haydovchilarning bu boradagi fikrlarini o'rganamiz. Albatta foydali. Mana ko'ryapmiz, o'zim meditsina sohasida ishlayman. Ko'plab avtohalokatlar yuzaga kelgani sababli juda yaxshi o'ylab topishibdi. Haydovchilikda ham o'zini spetsialisti o'qigan, haydovchi haqida guvohnomasi bo'lgan insonlar haydashini to'g'ri deb o'ylayman. Masalan, skuter va mopedlarga A kategoriya kerak. Ayniqsa kechki payt juda xalaqit qiladi bizga. Biz odam tushiramiz, odam kelamiz. Masalan, to'xtayotgan joyimga to'xta olmaymiz ular bo'lgan hisobiga. Mana masalan, oktyabr oyida masalan anaqa bo'lsa kamayib qoldi. Shuni hisobiga ularni A kategoriya so'raymiz. Chunki bilgan ham haydayapti, uni bilmagan ham haydayapti. Maktab bolalar ham haydayapti-da. Skuterlarni harakatini joyiga qo'yish kerak. Har xil yo'llardan oldimizdan kesib chiqyapti. Yoshlar haydayapti. Mana endi nomer taqdi, hammasi iziga tushdi, joy-joyiga tushyapti. Shu tungi chiroqlarini yoqib yursa, dokumentini qilsa, pravalarini olib haydasa, maqsadga muvofiq bo'lardi. Я считаю, что это правильно, потому что и дети управляют мопедом и скутерами. Поэтому для безопасности наших граждан, скорее всего, это правильное решение. Bu mopedlarga, keyin elektroskuterlarga joriy qilingani shu nomerni yaxshi bo'ldi bir hisobi. Men aytganim haydovchi sifatida bularni ajratib olish qiyin bo'lyapti. Birinchidan ular yosh bolalar ham haydab yuribdi. Haydashni bilmaydigan ayollar ham haydab yuribdi. Ko'pincha qo'yliq atroflarida oldimizga ham chiqib ketyapti. Yo'l harakat qoidalarini ko'pchilik bilmaydi. Shuni nazarda tutgan holatda hukumatimiz to'g'ri qilgan deb o'ylayman.